birinchi topgan $1000 nimaga ishlatganman bilasizmi? Eng qizig'ini aytaymi? Xullas so'rovnoma o'tkazamanda. Birinchi $1000 nimaga sarflaysiz desam, juda ko'plar yozishardi. Ota-onam umraga yuboraman, telefon olaman, aylanishga sarflamoqchiman. Hammasi zo'r, lekin nima demoqchiligimni oxirida bilasiz. Men birinchi $1000 yarmini yaxshi ustoz topib, o'sishim uchun ishlatganman. Qolgan yarmini daromad olib kelgan joyga sarflaganman. Nimaga? Chunki ko'proq daromad olib kelish uchun. Qo'pol qilib aytganda, agar siz 2 so'm bilan 1 so'm topayotgan bo'lsangiz, yana o'sha yo'lga sarf tikadigan bo'lsangiz, siz ko'proq topasiz. Nima demoqchiman? Umra, aylanish, telefon hammasi yaxshi, lekin topgan pulingizni bittada yo'q qilib qo'yasiz. Men o'ylaymanki, o'sha pulni yana 10 yoki 20 baravarga ko'paytirib, keyin o'sha xohlagan ishingizni qilishingiz menimcha to'g'ri deb o'ylayman. Lekin men aytib o'tganimdagi yarmini o'zimga investitsiya qilganman, yarmini o'sha olib kelgan yo'lga tikib, yanada ko'proq daromad qilishga harakat qilganman. Hammaning o'zining fikri bor albatta.